O'rtoqlar, bugun tug'ilgan kunda bu bo'lmas ekan ukam. Mundoqroq kir. O'zlaricha bugun Humo Arenaga tushishadi bular. Nima edi nomi uni? Oktagonmi? Oktagonga tushishyapti hamma o'rtoqlari bilan. Pochchasidan bilet olgan. Taklifnoma. Endi tushyapti. A biza tug'ilgan kunga ketamiz Umi bilan. Uydagilar kelishyapti, ota-onam. Nima beraman? Top. Nima beradilar deb o'ylaysan? Man. Nima подарка qilaman? Bilmadim, 17mi yana? Telefoni bor-u, nechi? 16 mi qo'lidagi? 17 o'zlari omad tilaymiz. A, 17 emas, 18 oladi, братан lar. Telefonga nima bor hozir unga? Bilmadim, o'zlari gapirsin. Mashina Top, bo'lsa. Top. Mashina bor. Bitta oraga bitta mashina yetadi. Top. Pul bo'lmasa kerak endi.